Assalomu alaykum do'stlar, bugun 28-iyul. Mana bizni uyimizda, kichkinagina basseynimizda nilufar gulimiz bor mana. Ertalab 7 yarimda ochiladi. 4 yarimda, 3 yarimda yopiladi. Mana tagi balig'imizni qo'yib yuborganmiz, ichida balig' ham bor ana. Bu qochib ketdi balig'imiz. Bu har bir qanday oilaga yaxshi chiroyli ko'chatlardan tovib beramiz kerak bo'lsa. Вот Лилия утром пол восьмого расцветается и пол четвертого закроется цветы. Вот такой чудесный цветы. У нас домашний бассейн. Мана шунақа. Енді русчаны яхшы білмейміз, орташа қылып гапырябыз. Самигілеріміз займы панимания достарымызға. Тағын русчаны білмесем гапырябыз, күлмейлер үстімізден. Хош, мана етті енді. Атырапларда мана кала бар. Кала үйді чырайлик. Ачылады мана. Шуды мана атырапыда бассейніміз. Мана. Tavsiya qilamiz. Kala ham yaxshi ketadi. Barcha do'stlarga mana shu nilufar gulini ekish tavsiya qilamiz. Ko'chatlardan tovib beramiz. Maslahat beramiz. Nomerlar 99 476 21 56. Mana shu barcha xonadonlarga bo'lsa, do'stlarimizga juda chiroyli ko'rinadi mana. Bizga kichkinagina, uni katta qilsa ham bo'laveradi mana atrofiga. Kala ekilar. O, bahorda kala shunaqangi ochiladi. Bu liliya gulimiz ham 15 ta 20 talab ochiladi. Endi hozir yoz issig'ida perimen bo'lyapti. Ozroq-ozroq ochilyapti, shuning uchun bir do'stlarimizga tavsiya qilamiz ekishni. Yana ichida baliq yuraveradi. Tagiga qo'yib yuborsiz, qancha hovuz katta bo'lsa, yana ham ko'p bo'ladi. Mana shu nilufar gulimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammalaringizga salom, sog' bo'linglar.